Yana o'sha dahshatli darknet saytiga kirib, bizga yana qanaqa yangi dahshatli kloun kelishini va bundan oldingi qismda topilgan o'lim daftari aslida qanaqa kuchga egaligini bilib olamiz. Va qani ko'ramiz. Bu qismda biz Sardorni topa olamizmi? Bunaqa savollarga javobni esa videoni oxirigacha ko'rsanglar olasizlar. Varolab ochgan balki. Darknet 4-qism. Klounlarning boshlig'i kim? Va aynan mana shu video uchun shunaqa katta dacha olib yana biz yig'ildik va endi bo'lmasam dachani kirib mana shu hamma ishni boshlaymiz. Ketdik. Do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytiga kirib, yana mana shunaqa bir qotil bir klounlarni chaqiramiz. To'g'risi do'stlar, ko'rib turganingizdek, har doim ham bu videoni olish menga kayf bermaydi. Ya'ni hozir o'zim real qo'rqyapman va real cho'chyapman. Chunki har safar borgan safar qo'rqinchli kloun kelyapti va bu safar qanaqadir kloun keladimi yoki yana o'zimiz kirib hozir zakaz qilamizmi bilmayman. Lekin nima bo'lsa ham sizlar videoni oxirigacha ko'rsanglar, nimalar bo'layotganini tushunib olasizlar. Va albatta men 100% bilaman, mana shu videoni kommentiga ham sizlar, no, bu videoni keyingi qismi, ya'ni Darknet 5-qism chiqsin deb to'xtamasdan yozasizlar. Даже istoriyam, Telegramim, xullas hamma yoqda sizlar shu gapni yozdinglar. Ya'ni Darknet 4-qism haqida. Ya'ni 5-qismni ham so'raysizlar. To'g'risini aytsam do'stlar, biz mana shu tipa YouTube serialimizni 20 ga yaqin seriyasi bo'lishi mumkin. Faqatgina sizlar har bitta videoda aytilgan shartni bajarsanglar. Masalan, bu videoda men sizlarga 101 mingta like so'rayman va sizlar like juda ham tez yig'ib, 12 video qanday tez so'ramasligingiz uchun obuna ham bo'linglar. Ya'ni 20 mingta yangi prям obunachilar. Biz tezroq 3 million bo'lib va 5 millionga qarab ketishimiz kerak. Shuning uchun hozir obuna bo'ling va like bosing. Boya o'tganimdek 101 ming like va 20 ming obunachi Darknetda 5-qism chiqadi. No, agarda bu qismda tirik qolsak. Ana endi bo'lmasam do'stlar, Darknet saytiga kiramiz va buni har doimgidek o'sha mani kompyuterimda bajaramiz. Bolalar tayyormisizlar? Har doimgi gapimiz, bu oxirgisi. Bu oxirgisi deymiz. Menyuyimizga kir. Nimalar bor, ko'raylik. To'g'risini aytsam do'stlar, biz o'sha bo'lgan voqealarni Gambitaga yetdik, ya'ni ko'zlar oqarib qolgani va yana boshqa narsalarni. Lekin Gambitaga hech bola bo'lmadi, deyaptilar. Tan olmayaptilar nima bo'layotganini. Va endi bo'lmasam do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytiga kirib oldik va tayyormisizlar? O'zi дух bormi? Sal gapiringlar. Man cho'ta qo'rqyapman, chunki o'tgan safargi voqealardan keyin Gambit aka bunaqa hammamizni qo'rqitib qo'ygandan keyin Ya Gambit aka mana shu просто hazillashdi va bizni mana shu o'lim daftari yordamida bu jonni yo'q qildik. Mana o'zi qanaqa his qilasiz? Zo'r, чётко, идеально. Hozir yana qarindosh urug'larimizni chaqiramiz va shou bo'ladi. Qarindosh urug'ingiz? Bu hazil. Bizani ham, да. Ha, okey. Xo'p. Hazilda. Ha, mayli, bo'lmasa mana endi do'stlar, sal pastroq o'tishamiz va bizni chaqirmagan mana bu dahshat degan klounni chaqirib ko'ramiz. Nima deysizlar? Mahallinskiy, Nashinskiy dahshatlaridan. Dahshat. Yoshi 29 da, bo'yi 1.92, natijalari 26 ta odam. Umid qilamizki, 26 ta odam o'lmagan, просто klounga aylangan. Xo'p, u haqida o'qiymiz. Ko'chma sirk yopilgach, barcha artistlar yo'qolgan. Faqat bittagina kloun qaytib kelgan. Lekin u endi odamga o'xshamasdi. Mana de qizig'i. Chaqiramizmi? Da. Voy. Все. Bosaman, bosaman, bosaman. Shoshiling, kirmayapti. Kirmayapti, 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 kirmayapti. Mana qolganlarni bosib ko'raylik. Kirmayapti, hech qaysi bosilmayapti. Sayt ishlamayapti. O'tgan safar ham shunaqa bo'lgan. Ya, balkim tugagandir bu narsa. Yo balki hozir yana bosib ko'ringchi, boshqasiga o'tkazib yuborar. Mana bosaman, nima bosmasdan. Enter ham bosaman. Значит, ishlamayapti. Все, sayt yopilgan. Bolalar, video shu joyida tugadi. Yo'q, hop, стоп, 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 стоп. Sayt yopilgan deyish oson, ya'ni sayt yopilgan bo'lsa, наоборот bizga plyus. Sardor, Sardorchi! hozir nima qilamiz? O'lgan. Anaqa chemodan qani? Olib kel chemodanni. Balkim bu o'yinimizni yangi seriyasi va yangi ssenariysidir. Уже biz mana bunaqa noutbuklar bilan sekin kirib zakaz qilishimiz shart emasdir. Olib kel qani. Xo'sh, do'stlar, yana o'sha chemodan. Oy oy oy! Xo'sh, no, mana bunaqa qanaqadir bir tinga qimmat o'yinchoqcha va Yulduzni eslatadigan narsa. No, да, shayton aramizda daftar kitob. Xo'p, bo'ldi. Mana buni olib tashlab bo'ldi. Bizga o'sha o'yinchoqchasi kerak emas. Bizga daftar kerak. Va endi bo'lmasa yana o'sha o'tgan safargi kobradan qolgan yozmalar va yana qolgan polni oppoq narsalar. Xo'p, daftar bizga qanaqa подсказка beradimi? Ну, qanaqadir faqat shu biza bilan yomon narsa bo'lgandan keyin beradi. Ya, qara, hozir ham biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti, do'stlar. Mana o'zinglar ham chat, mana chat yoki kommentariyada yozinglar, biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti. Mana risk undan chiqish kerak, mana qara. O'lim daftari, la'natlangan bashorat kitobi, o'xshaganga nimadir nimadir deyapti, to'g'rimi? Да. Так. Gamit aka qo'rqitmang. Gamit aka! Ey! San hazillashasanmi? San hazillashasan? Ya bilaman, hozir Gamit aka hazillashadi. Qarang, nimadirdan cho'chib ketdi, ko'zi yoshlanib ketdi даже. Ey, yig'lavordi. Ol yaqindan yig'lavordi Gamit aka. Брат, блин, yana Shoshma, shoshma. Gamit aka nima? Uy! Nima? Nima? Ovozi Voy, блядь, nega yig'layapsiz? Men qo'rqaman, qo'rqaman, yig'lamang, блядь. Nima bo'ldi? U miyamda ovoz eshitilyapti. Qanaqa nima eshitdingiz? Qarangdir, xat, bir balo, nimadir, kitob. Xat? Xat? Ha. Xat, kitob? Да, xat, kitob, bir balo deyapti. Yo'q, kitob tinch bola yo'qda. Qanaqa xat bo'lishi mumkin, bilay? Manimcha. Parolab ochgan balki. Jindan ber. Gambitga o'zi qo'yib qolmadimi hech qilib? Yo'q. Kitob hech qanaqa подсказка bermadi-ku. O'zinglar qo'yib qolmadinglarmi? Yo'q. Чемодан полный bu paytda mani uyimda bo'lgan. Eng qizig'i, hozir Gambit aka qayerdan bildi bu narsa borligini? Mani miyamga eshitildi bu narsa. Kimdir gapirdi menga. Xat, kitob, bir balo deb. Hop. Okey, birinchisiga Goblin deb yozilgan. Ya'ni birinchi kelgan klon. Ikkinchisiga Kobra deb yozilgan. Bu ikkinchi kelgan klon. Mana bu kim? Chikko. Chikko. Bu nima? Bu anu. Ha? Бля, Kobra, u keladi degan. Keladi. Главный simi? Balkim mana shu zerkalamiz, qaranglar, Chikko. Ikkita chetida anu yordamchi, как o'rtada. Shoshmanglar, mana qaranglar. Saytda ham yo'qda bunaqasi. Yo'q umuman bunaqasi. Nima bu? Mana qarang, mana qaranglar. Chikko. Mana rasmini turishini qaranglar. Ko'ryapsizlarmi sizlar ham? Bunaqasi yo'q bunaqasi. Boru. Balkim chaqirish uchun qorbobo degan. Shoshma. Eshik yop, birinchi eshik yop. Eshik yop. Do'stlar, xullas, men o'ylashim bo'yicha mana bu Chikkosi keldi. Bu daftar yo'qotib chiqay birinchi bo'lib. Bekitish kerak buni сразу. Bular qo'lim qaltiryapti. Чемодан, Olib kel, чемодан чемодан olib kel, maxsus tezlash, ukam. Всё, давай, Olib bekitamiz. Чемодан bekitishga yo'qoting. Bizni tungi ko'radigan kameramiz. Tunda hammanglarni ko'ramiz qilayotgan ishinglarni, короче. Shunda siz hazillashmoqchisiz shu paytda ham, a? Lekin biz sizdan ham qo'rqamiz. Hozirgi bo'lgan narsa oddiy narsa emas, xatni ko'rganingiz. Balkim bu mani sirli qobiliyatimdir. O, bu 100% bizani foydamizga. Voy, o'zi ishlab tashqaridan. O, чемодан yashiraylik. Холодильник i, давай, aytdi, холодильник i. Ya'ni lekin bundan oldingi videoda даже klonni холодильник i ham ochgan. Bular biladi aka. Liftda nima joyga bekitamiz? Tashqariga. Shoshma, oldin chiroq yoqaylik. Chunki uydan nima ko'rib turishimiz kerak. Maxsus, давай, давай, tez chiqaylik. Ketdik, bo'ldi, tashqarida yo'q. Hozir ushlab oladi u yana tashqarida. Kim ish oladi, qanaqa qilib so'kishib ketmang, sotib olaylik. Mana bu atmosfera qarang. Hamma joyda suyut uchdi. O, qaysi tarafda? Ha, mana bu tarafdami? Qatta basseyngami? Xuddi shu payt man sizlarga fan встреча haqida aytib bermoqchiman. Ya'ni do'stlar, esingizda bo'lsa, biz 3 million obunachiga erishdik va bu 3 million obunachilar man nafaqat bloger tanishlarim va yana boshqalar bilan, balkim man obunachilarim bilan real hayotda ko'rishib, ya'ni fan встреча qilib nishonlamoqchi edim. Hozircha fan встреча bo'lish kuni ma'lum emas, lekin joylari va hamma joyi aniqda Anhor parkida xullas bo'lib o'tadi va kuni va soati aniq bo'lishi bilan man sizlarga ma'lumot beraman резко Instagram va Telegramda. Do'stlar, shuning uchun hozir ikkalasiga obuna bo'lib, aniq kuzatib boringlar, chunki bu mani umrim davomidagi birinchi fan встреча m va bu ham bo'lsa 3 million obunachi bo'lganim uchun bo'ladi. Do'stlar, mendan tashqari yana bir o'nlab mashhur blogerlar va shaxslar keladi. Xullas, sizlar uchun birinchi официальный fan встреча va bir konsertcha qo'yamiz va obunachilarim ham типа shouda qatnashib, million so'm qo'lga kiritishadi va sizlarga o'zim yangi meshlarimni tarqataman. Xullas, juda ham ko'p sovg'alar bo'ladi va obunachilar bilan jonli ko'rishamiz. Xudo xohlasa, hammanglarni kutaman. Bir minglab odamlar kelsin, 100 emas, bir minglab kelsin deb man hayron qolib, "Ey, buncha odam ko'payib ketib qoldi" deb. Shuning uchun ham давайте ommaxon aktivni ko'rsatamiz. Albatta kuzatib boringlar, chunki tez kunda joyini va soatini e'lon qilaman. O'sha yerda ko'rishamiz. Let's go! Men ham chap tarafga kirgin. Voy, bular nima bu qamoqxona? Hop, qarang. Qatiga berkitamiz, qatiga berkitamiz. Bu bitta etajga qo'yib qo'yaylik. Maqsud! Shoshma. Man kamerani bering, qorong'ida ko'rib turadi. Yo'q, qorong'i rejimini yoqish kerak uni. Qorong'i rejimini yoqqanda borsam ko'rib turib, tashqarida olib turing. Qatga berkitamiz, Gambit aka. Tagiga qo'yaylik. Tepaga hamma qaraydi. Pastga berkitsak-chi. Yaxshi variant. Bo'lsa, Давай. qarang. Man ko'tarib. Voy, mana. Bo'ldi, yo'q. O'sha qilsak. Qani? O! Uncha bilmaydi. Да, идеально. Baribir yotmaydi yo'q hech kim. Mana bu yerga yastik tiqib qo'yamiz, ana. Bo'ldi, uncha bilmaydi, to'g'rimi? Hey! Maqsud, hech kim yo'qmi? Yo'q, qorong'ida ko'rmayapman hech narsani. Sen ol o'zing tutani. O'rtoqlar, mana buni qaranglar, mana. Hech narsa ko'rinmayapti menga. Kamerada yaxshi ko'rinyapti-da faqat. Uy, блин. Maqsud, kimnidir ko'rdingmi? Mana klon. Qani? Mana. Ya boshqa narsa-ku. Bu yoqqa kamerani. Bo'l, qayt uyga, qayt, da, qayt. Серьезно? Tez yuguraylik, klon kelib. Стоп, стоп, yaqin oling. Kim bu? Voy, bu boshqa bola-ku bu. Yaqin kelinglar. Kir. Mana qara, o'zini kir. Ey, qochinglar. Nima bu bilan? Бля, buni kattaligini qara. Стоп, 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 man tushunmayman, mana. Ey, Va bu блять. chiqatdi yo'q-ku bu. Ey, do'stlar, saytda bunaqa klon yo'q-ku. Bo'yini ko'rdingmi? Bu вообще нереал bu. 2,5 metrmi, 3 metr bo'yi. Ey, bu qani bu? Ey, so'z bering, bering. Oy, ana, ana. Bu o'ziga qarang. Kim? Voy, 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 voy. Voy, voy, qopni bersangiz. Бля, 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 Это что за аппарат? Voy, бля, bu sog'dam ish emas, bu sog'dam ish emas. Ey, man qo'rqaman, ey. Kitobni ko'rmadimi? Bizni yashirgan joyda? Ya, o'tdan san topolmaysan uka, man yomon bekitdim lekin. Man bilmayman nima qilish kerakligini hozir. Man umuman umrimda bunaqasiga tushmaganman. Bundan oldin klonlar mayli, qayerqadir bolacha edi. Bir yil yo'q qo'rsa bo'lardi. Man birinchi hozir buni nima qilamiz? Mamitadan kim olamiz? Прикинь, mamitadan. Man to'g'risini desam, boshida yoniga bormoqchi bo'ldim. Kamera olib, типа kadr olish kerak baribir. Shunchasi vaqt buni odamga ko'rsatish kerak-ku. Bular qo'rqib ketdim aka, блядь. Ya'ni viqor bosar ekan odamni. Tomiga mana bunaqa qilib yuribdi-yu. Oldingi safargisi bor-ku, гиперактивный u yoqdan bu yoqqa yomon tez sakrayapti. Dumini qirib, бля, bo'yini. Ну, okey, hozir bekitib qo'yganmiz biz kitoblarni. Bunga по-любому shu narsa kerak. Ha, 100% bu kitobdan boshqa nima kerak bunga? Chamadanning ichidagi o'yinchoq, anu yana daftar bir balolar kerak. Biz uni bekitib qo'ydik. Hammasi yaxshi. Yo, hop, hammasi yaxshi, lekin tashqarida klon yo'q. Bilmayman, qayerqadir yo'q qoldi. Shoshmay qani? Voy, стоп, eshitasan? Qadam ovozi keldi. Ol, ol, ol. Yo'qmi? Yo'qmi? Slendermanmi bu? Yo'q, man 5 metr bo'yi. Yo'q. Chikko emas, Slenderman desak, o'zimiz uchun, ha? Hech kim yo'q uchatda. Ey, брат, Derazani yopinglar, брат, nima kerak emas. qilyapsiz? Брат, nima qilyapsiz? Tomni qilib bo'yinso'ga. O'lkamiz, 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 sekin yuradi. Qarang, qarang, Gambit aka, qarang. Yurganiga kim ahamiyat qaratdi yurganiga? Ahamiyat qaratdinglarmi yurganiga? Cho'lonani ozgina. Qiynalib yuryapti. Katta foizlar bilan u haqiqiy prям bo'yi unaqa uzun emas. Manimcha-da. Oyog'ini tagida nimadir bor. Demak, qochib yursak deb us qilamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham U bizani quvlab yeta olmaydi. Да. Shunaqa deb o'ylasa bo'ladi. Lekin tez yursachi agar. Ha, qadami katta uni, tez yetib oladi bizaga. Бля. Hop, nima qilamiz? O'tiraveramiz shunaqa? Hozir nimadir qilishimiz kerak bo'lgan narsani balkim через kitob olarmiz. Hop, bizani tutsa kitob olib qo'yadi. Hozir masalan bizni tutsa kitob olmaydi, chunki biz kitob yashirib qo'yganmiz. Balki Yo'q. просто gaplashib ko'rarmiz, nimaga keldi u. Hayot san uchun multfilmmi? Просто gaplashib bo'ladigan. Hozir man, ha, endi shu deb keladim demaydi-ku sanga. Man kamerani olganda borib suratga. Chiq, серьёзно chiq. Bo'ldi, bo'ldimi? Mayli. Iye? Diqqatdan keldim bunga muncha. Farqi yo'q. Maqsad baqirib yig'ilib kelganini съёмка qilaman hozir просто. Давай, chiq. Chiq, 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 qani chiq, ancha Bor bor. bitta aylanib kel endi. Boy kelgan joyga borchi, qani balki kutayotgandir seni. Yo'q, mana hech kim yo'q, chiqinglar. Aldayapti hozir. Chiqib qo'l ketishib qoladi, aldayapti hozir. Mana hech kim yo'q. Muncha qo'rqasizlar, kelinglar, mana yo'q. Ha, qani, ha, qani yurishsin-chi, shoshma. Mana. Qo'lim bu taraflarga ko'r chiq qani. Mana, manimcha ketdi u. Biza chaqirmadik u klonni. Qancha anu kichkina ham emasda, что ko'rinmay qoladigan. Что ko'rinardi agar bo'lganda. Hop, bo'lmasa hech qayerda bo'lmasa qayerda u? Shu, mana hech kim yo'q. Do'stlar, boy ko'rdinglarmi? Просто ey, sayt olishdi. Kimdir? Oho, bu qayerda? Sus. Mametanga aytdim, Mametanga aytdim. Kitob olib qo'ygan bo'ldi, kega. Borib tekshirish kerak. Kitob. Hop. Qayerda? Qani, qish. Jam, kam, vahima qilma, baqirma birinchi o'rinda. Klon hozir bu yerda kelmagan. Kitob mana aytib turibdi. Qani kitob? Mana. Mana ko'rmayapsan, mana qarab bilinib turibdi-ku. Mana shuni ko'tarasan, olgin mana. Ol mana. Ha, да. Mana chimada mana shu turibdi. Oo, xavfsiz joyda demak. Ha, xavfsiz joyga xavfsiz, lekin Men o'ylab topganman buni. Lekin hop, klon kelib qolishi mumkin, ishonasan, bilib bo'lmaydi. Bizga мощный strategiya kerak, tushunasizmi? Bu klon topib olishi mumkin. Masalan, kim top? I! I! Hey! Kimsan? Hey, kimsan? Voy, bilmay qo'rqaman, qaramayman. Kimsan? Voy, bilmay qaramayman. Chimadan qara! Chimadan nima qilasan? Nima? Nima? Chemodonni Oy! Chemodan. Hey, hey! Chemodan. Xo'p, nimani xohlaysan? Kitobni beraymi? O'yinchog'i ham. Стоп, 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 qara, qaranglar. Hozir agar o'sha 1 tiyinga qimmat o'yinchoq senga muhim bo'lsa, o'yinchog'i bersa ketasanmi? Bu yoqdan sotdim qo'yaman. Bermasang o'zingni olib ketaman. Qoch, qoch, bu yo'q, qoch, eshik ol, eshik ol, eshik ol, eshik ol, eshik ol. Стой, стой, shu, bo'l, bo'l, bo'l. Voy be. Chemodonimiz qolib ketdi. Ha? Chemodonimiz qolib ketdi. Chemadon, bor, xon uyga kirib ol. Jinni sotadi bu. Ey, mana olib ket, bor, ey, qanisan? Ol mana buni kamera olib ket. Do'stlar, Maqsud вообще прям sal qoldi, o'rtoq do'st sotib qo'yadi. Qo'rqib ketaman. Gambit aka, bo'ldi, ketdik aka. Gambit aka. Gambit aka. Nima? Maqsud, bu yoqqa kel. Gambit gapirmayapti yana. Gambit aka. Gambit aka, nima? Reaksiya bildirmayapti Gambit aka. Qarab turibdi просто eshikka qarab. Mana bu chiqishga qo'ydik. Ey, mana Gambit aka. Klounni oldiga kirmoqchi, qoching. Qay, jinnimisan? Jinnimisan? Gambit aka, Gambit aka. Gambit aka! Qas, блядь. Бля, брат, qochishimiz kerak yana. Ya, qochish kerak, o'tgan safargidek bo'lib qoldi. Gambit. Yo'q, xo'p, shoshma. Yer kamerani o'zingni faqat olib yotma, nima bo'layotganini ko'rsat. E? Gambit eshik ochib ber. Qoching. Qoching, man qo'rqaman, брат. E? Klon chiqdi. E? Gambit, qara. Demak, Gambit ham klonlanish yeriga. Bo'l, ol, ol, kamera, kamera, kamera. Voy. Блин, to'g'risini aytsam, do'stlar, umuman qochishni o'qilay, chunki birinchidan mana sekin yuribdi. Ikkinchidan, блин, Gambit qoldirib ketamiz, Maqsud. Qani uyimiz? Maqsud, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa. Блин, anavi qayerdadir yo'q qoldi. Gambit olib qoldi o'zini. Qoching, tezroq kiring, kelyapti u. Kelmayapti, tez kel. Ey, kelayotgan ekan. Tez, tez, tezlash, tezlash, tezlash. Tezlash. Yop, yop, yop. Ko'rdingizmi, yana ko'zi oqarib ketdi Gambitni. Yana sochini yulolmadimi? Men sochini yulganini ko'rganim yo'q, lekin Gambit ko'zi oqligini men ko'rdim. Eng qizig'i, Gambit klonga eshikni ochib beryapti. Klon tarafmi Gambit shunda? O'tgan safar Gambit klon bo'lib qolganda biz nima qildik? Ana irimiz tirimini buzib yubordikmi? Manimcha, o'shanda biz noto'g'ri ish qildik. Ya'ni biz buzolmadik o'zi aslida. Ya'ni ular хитрый lik qilib Gambit o'zini oddiy odam tutdi. Ha, demak, biza yana daftarni ochib ko'rishimiz kerak shunda. Ha, qara, qara, ey. Daftar bor xonada, klon bizani hozirgina qamab qo'ydi va onasini emsa aryon qochdik. Gambit bo'lmaganda o'sha qolgan bo'lardi. Gambit ham klonga aylanibdi hozir. Klonga yordam beryapti. Eng qizig'i, klon uni nimaga uni urmayapti? Nimaga uni qo'llamayapti? Nimaga unga baqirmayapti? Gambit hozir daftarni qayerdaligini biladi-yu, klonga topib bersa-chi? Voy бля, voy бля. Tashqarida ham yo'q, ey. Eng qizig'i, klon ham yo'q tashqarida. Manimcha, klonga Gambit topib berdi daftarni. Voy! Endi biza Sardorni ham qaytara olmaymiz. Ey, shoshma, shoshma, shoshma. Birinchidan, biz hali Gambitni to'liq sotiqligiga uver emasmiz. Balkim ichkarida daftar qolib ketayotgani uchun klonga ochib bergandir. Типа klon bilan daftar bitta xonada o'qimasligi uchun. Ya'ni oldin hammasini bilib keyin gapiraylik, просто tuhmat qilib tashlayapmiz. Ну, короче, do'stlar, shuni. Och! Nima? E, to'xtang. Och eshikni. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Eshik, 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 eshik. Och! E, yo, qarang, qarang, ko'zi oqmas endi. Eshikni och. Nima qilyapsiz? Ko'zi oqmas. Ishonasizmi? San bilan man faqat bu hal qiling. Siz nima eshikni ochib beryapsiz klonga? Yo, o'zing tashlab ketding mani ko'chada. Mani tashlab chiqib ketdilaring. Eshikni yopib olgansan, ochmayapsanlar. E, Ya, qo'ysiz. Nima qilganingizni eslolmaysizmi shu darajada? Chiqib ketayotgan joyimda oldinga o'tib ketdilaringda, ketingdan kiryapman. Eshikni yopib olgansan. Qani, Mandan bek. qani o'rtog'ingiz qani? Qanaqa o'rtoq? Ha, O'rtoq yashab qo'yibdi o'rtasida ular. Shuni turib turing. Shunda hozir Gambit eslolmayman deyapti. Aldayapti manimcha. Man Gambit sandan ko'p bilaman. Tushunasanmi? Man даже sandan ham oldin Gambit bilan tanishib olganman-da. Shuning uchun man bilaman o'zi qanaqa tutishini. Aynan hozir bu payt спорный момент, to'g'risi. Chunki hamma ham bunaqa klon bilan birga yurmaydi-da. Eng qizig'i, o'zi eshik ochib, mamla qilib bergani bu. Na, manimcha klon просто eshikni ochib berish uchun Gambit boshqardi. Keyin shunda eshikni ochib berdi Gambit. Hozir shunda hozir bu haqiqiy Gambit, boyagi klonni Gambit edi. Да. Ay, ikkita Gambit bormiz. Bittasi klonga aylanib ketayotgan ko'zi oq Gambit, bunisi bizning o'zimiz Gambit. Hop, demak bunga ishonsa bo'ladi. Na. Lekin стоп, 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 стоп. Gambit aka, qarang. Rostdan eslolmaysiz. Yo'q, mani aybim nimada? Hozir sizlar mani bir chekkaga chiqarib qo'yib, man bu ikkaloving chetga borib gaplashib kelib, qara, chiqib kelyapmiz xonadan. Hop. Oldiga kamerani ushlab yugurib chiqib ketyapsanlar, qorong'ida man qolib ketyapman, ketingdan kelyapman, eshikni yopib qo'yib ochmayapsan. Tushuntirasanmi aybim nimadaligini? Voy! Hazillashyapti братан. Do'stlar, hozir hop, nima dey hozir? San klonga ham qolding deymi? Nima dey hozir? Ey, man qilig'ini qara. Gambit aka, siz серьезно, siz hozir klonga aylandingiz. Ishonsiz, ko'zi oqarib. Oppoq bo'ldi. Nima xohlaysan? Nimaga eshikni ochib qo'yaverasizlar? Nima Xohlaysan. Ochma. Bu qanaqa kibisak turib, nima bu? Nima qilsana? Ey, nima xohlaysan bizada bu? Tegma narsalarga. Qochilib pichoq tiqib oladi hozir. Qoching, qoching. Nima? Бля, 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 qo'sh. Bor, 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 bor. Hop. Mandan osonlikcha qutulaman deb o'yladingmi? Ey, блин, nima? Qo'li juvashi issiq ekan. Sizlar kalbatinglar ko'tarmoqchimi? Ha? Nima? Jinnimi bu? Ye. Ye, serikdagidek rostdan. Voy, бля. Shumi kayfiyatni ko'tarasan bizani? Masala kayfiyatini ko'taraman. Shoshma, shoshma, shoshma. Hozir, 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 hozir. Nima qilmoq? Klounlar jonga tegdi, o'rtoqlar. Do'stlar, bu bizani кухня da nimalar qilyapti? Ey, men tushunmayman, ey. Ey. Suv, suv, suv. Ichasan, ichasan. Ichasan! Jinnimisan? Пошёл, ey! Ey, nima bu sasi? Nima bu jirkanch? O'zingni ich. Просто ber, просто ber. Ber! Shu bo'ldi, ber, tegmaydi, bo'ldi, tegmaydi. Bo'ldi, bo'ldi, ichsan, bo'ldi, ichsan. Kim, брат, bu? Блядь! Gap yo'q. Tepaga chiqinglar, chiqolmaydi bu tepaga. Chiqolmaydi o'ylasan. Tepaga chiq, tepaga chiqinglar, chiqolmaydi bu. Xonaga yashirib olishimiz kerak, брат. Ey! Har tomondan o'zi eshityapti. Oh, qayerga tepaga qoch. Suv jimib qol. Oy, qo'lni ko'rdingizmi? Klon pastda-ku. Qoching tepaga! Bu qanday tepaga chiqib oldi bu? Va bu bo'yi baland. Qanaqa qilib bunaqa tez harakatlanyapti? Ket, ket, ket. Ket, ket. Qanday bu? O'rtoqlar, u pastda yurganda qanday ikkinchi etajga chiqib qoldi? Hozir, do'stlar, uyga kamerasi hamma yoqda uyga kamera o'rnatganmiz va ana endi uyga o'rnatilgan kameradan ko'ramiz. Va aytgancha qo'shilma, do'stlar. Hoziroq albatta like bosib qo'yinglar. Chunki muncha mehnat terlab ketdim, ishonveringlar. Yarim kecha soat nechi bo'ldi? Soat qaranglar. Yarim kecha soat 3:30, biz mana shunaqa jinnilik qilib yuribmiz, baqir chaqir qilib. Albatta like bosinglar va bu videoga sizlar albatta 101 ming like va 20 ming obunachi olib kelishinglar kerak. Va ana endi bo'lmasa biz mana shu uyga o'rnatilgan kameralarga qaraymiz. Стоп. Ye, nechta bo'lib ketdi ular? Yo'q, bu hammasi bir vaqtda ko'rsatadimi? Bitta paytda o'zida shunda to'rtta, beshta joylashtirdim bu. Yo'q, shoshmang, shoshmang, kamera ishlamayapti. Kamera ishlamayapti. Buzildi bu. Xo'p, chiqamiz tashqariga yo o'tiraveramizmi? Yo'q, chiqishga nima qilamiz bu? Chiqamiz, keting. 100% kloun уже ko'chada kitob qidirgandan yaxshi. Uchta etajga chiqadi. Просто такой. Блин. На старте turgan ekan bu. Mana bu o'tib qoladi. Ey, брат, unaqa qo'rqib turmay, o'lib qolmasin mana Buncha bu. qo'rqitaveradi bizada, ha? Ana. Ya, man серьезно, seskanib ketdim-da, kutmagan narsa bo'lganda. Gambit aka, qarang, qarang, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, o'tiring, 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 o'tiring. Boya siz реальный klounga yordam berdingiz. Klounga eshik ochib berdingiz siz. Shu narsani eslay olasizmi? Aytyapman, bular qarangdir, интрижка ushlamoqchi video uchun. Lekin ishingni yopib qamalib olar ekanda, mani kirgizmas ekanda, и bu yerda man ishingni ochib bergan виновник bo'lib qolaver ekan. Qarang, qarang, Gambit aka, qarang. Sizga hozir haq bo'lish muhimmi yoki bizga yordam berish muhimmi? Qaysi biri sizga qiziq hozir? Hozir komandamiz biza, bizni ishlashimiz muhim. Biza достижение ga erishib, shuni oxirigacha tugatishimiz muhim menga. Agar rostdan shu muhim bo'lsa, mana shu xonadan chiqmang. Kloun sizdan foydalanyapti. Demak, именно mandan maqsud. Chunki maxsus kitob qayerdaligini bilmaydi. Да. Ishonsin, faqat siz bilan bu narsa bo'lyapti. Ishoning, ishonavering. Hazil aytaman, серьезно. Mana shu xonadan chiqmang, iltimos. Mana shu xonaga o'z ustidan qulflab oling, biz qulflab ketamiz. Mana shu yerda iltimos o'tiring. No, why not? Agar sizlarga shu narsa qulay bo'lsa, menga вообще farqi yo'q. Tinchgina qaytanga baqir chaqirlasiz. Telefon o'ynab o'tiraman shu. Demak, kelishdik. Брат im, sizga rahmat. Videoni ko'rayotganlar tushunyapti. Men тупо qaror qilmaganim. Biza ketdik. Ya, xayrlashmang, hozir qaytamiz. Просто siz bilan borsak risk ko'proq bo'ladi. Undan ko'ra siz muhim shaxssiz, siz turganingiz yaxshi. Kerak bo'lsa, shu yerdan topasizlar. Admin 5 kompyuter yoqib yuboring. Свет yonsa-da. Hop, просто chiqaylik. Hech kim yo'q. Да. Hech kim yo'q, bo'ldi, chiqdik, chiqdik. Yusuf ko'chaga ketgan, ko'chaga ketgan уже. Yo xudo, bu zinadan qanaqasiga chiqdi bu? Shuncha zinadan men o'zim normal yo'lda yurishga qiynaladigan sinfda. Xonadagi hamma eshiklarni taqillatganiga nechi? Ketdikchi, ko'chaga qaraylik. Bo'l, eshik ochiq demay chiqqan. Vahima qilmaymiz. Ko'chani olgan, уже quyosh chiqyapti, ha? Soat necha bo'ldi o'zi? Tong yotyapti. O'rtoqlar, soat 3:52 demang tong otdi va quyoshda qilib yurmasa kerak kunduz, ha? Balkim ketgandir, rostdan, ha? Да. Yo'q, стоп. Men hozir dars haqida o'ylab qoldim-da. Qoching. Bir kitob topib ketaman. Ey, тупой. Bir kitob topib ketaman. Mana buni qaranglar, o'rtoqlar. Qoch, qoch, qoch. Uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir. Ey, Men baribir kitob topib. Mana endi emagor sani. Masalan, shunaqa bo'lsa, qat qatdan chiqib keldi, derazadan kirib keldi. Nima qildi? Pardani orqasidan chiqib keldi, urdi mani kallamdan. Yo'q, bu hop qara. Uydan nimaga chiqib ketdi? Бля, man o'ylagan narsa o'xshyapti-da, shu yoqmayapti-da, shu o'ylagan narsa o'xshatgani. Bu bekorga uydan chiqmadi bu. Bu kitob qayerligini biladi hozir. Mani ham sochimni yulmoqchi bo'ldi hozir, tushundingizmi? Yuldimi? Yo'q, qochib qoldim. E, ko'chaga chiqish kerak. Kloun bo'lsa bo'lmasa chiqish kerak. Yur, yur undan ko'ra. Tekshirish kerak deysizda. Бля, yo'q уже mana. Mana, qara, shoshma, mana bitta balki. Bilaman, daraxtni orasida как будто hamma daraxt klounda, ya. Стоп, yo'q bu yerda u. Yo'q, ha, yo'q, ha. Yo'q, чемодан olish kerak, чемодан ol, чемодан ol. Eng qizig'i, man boya shunaqa qo'yib ketganmidim. Как будто o'zgarib qolgan emasmi? Всё, hammasi joyida. Voy, блин. Бля, mana shumi boyagi o'zi so'rgan o'yinchoq? O'yinchog'i ham. Ha, да. Mana shumi? Mana daftardan balkim o'yinchoq haqida qanaqadir informatsiya bordir hozir. Ya'ni yordam berish kerak daftar. Да, biza bilan juda yomon ko'p narsalar bo'lib ketdi, qani? Бля, hech yo'li chiqmayapti. Rost eshityapsizmi? Блин, yana kelyapti. Стоп, стоп, anaqa, Gambitdan ovoz bor, Gambitdan ovoz bor. Maqsud, чемодан yashirish kerak, ey, sani kelsa uradi uzog'i, чемодан olib ketsa tugaydi hammasi. Давай. Yo, bu yoqqa kelmayapti, o'shda baqiryapti. Всё. Shu kamerani, shu kamerani, ketdik, ketdik. Nima bo'lyapti o'zi, ey? Yo'q, vash baqiryapti. Tez kel, tez kel. Shoshma, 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 eshik biz ochiq. Ey! Klon bo'lasan. Shoshma, kir, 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 kir. Qarasi! Voy! Ay, блядь, qo'rqib ketdim. Gambit aka, keling, nima bo'ldi bu? San ham klon bo'lasan. Gambit aka yuzini краска qildimi shunda? San ham klon bo'lasan, kitobni ber. Yur, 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 yur. Bo'laman. Yur. Yur. Ey, yaqinlashma. Yaqinlashma, блядь, qo'li tegdi menga. Qo'lim краска, qo'li tegdi. Siz qanday tepadan pastga tushib qoldingiz o'zi? San oldin ketayotgandim, baqir chaqir bo'lganiga. Qarasam, keyin shu oldi mani. Hop, xonadan nimaga chiqdingiz siz? Aytdi-ku, bitta komandamiz yordam beramiz bir-birimizga. Baqir chaqir bo'ldi, keyin chiqdim. Бля, to'g'risini aytsam, do'stlar, hozir man Gambit ham kloun deb o'ylayapman. Chunki qilayotgan ishlari, hozir ham yuzini bo'yayotgani, Gambit nimaga qochib ketmadi, блядь, bo'yayotgan qochsa bo'ladi, to'g'rimi? Qochmadi u. Yuz quyosh chiqyapti. O'ylashim bo'yicha ozgina sabr qilsak, kloun ketadi, lekin kloun hozir Gambitni kloun qilib hammasini prям pachani chiqarib ketadimi? Buni qo'yib berish kerak emas. Ha, yuzingizni qarang. Блин. Ha, hazillashyapman, jigar, hazillashyapman. Nima qara, menga ishon. Qoching, брат. Omon aka, Gambit. Voy, hazil. Nima bo'lgan taqdirda ham, do'stlar, hoziroq like bosinglar. 101 ming like kerak bu videoga, chunki bu videoni davom bo'lishi kerak. Chunki Gambitni bu holda qoldirish va hozir agar kitob yo'qotib qo'yadigan bo'lsak, shuncha harakat bir tiyin bo'ladi. Va albatta, do'stlar, obuna bo'linglar, chunki shundan shunaqa katta mehnat va 3 million bo'laylik, onasini emsin. Obuna bo'linglar. 20 ming obunachi va bu videodan keyingi qism chiqadi. Keling, Gambit aka, nima qilib tursiz? Ey, ana ku. Kitob olaman. Ey! Kitob olaman. Ey, kirish kerak Gambit. Biladimi qayerdaligini? Sizni hozir kloundan yagona farqingiz yuzingizdagi краска ozgina kamroqligi. Shuning uchun ham bilish ehtimoli kattaroq. Va'da beraman, ha? Masala tarafi. Xo'p, aka, qarang, siz xohlamagan bo'lishingiz mumkin, lekin siz boy eshik ochishni ham xohlamagandingiz. Siz почти bizga umuman yordam bermayapsiz, aka. Hozir nima qiling hozir? To'xta. Yo'q, hop, kloun ketdi, chalg'itish kerak uni. Men chiqaman o'sha chaqirtgan. Bo'ladimi? Bitta o'zingiz nima qilasiz? Bitta o'zim chiqaman. Yo'q, men hazillashmayapman boydan beri. Ushlab oladi klon. Boydan beri ayblab tashlayapsan. Nima qilishim kerak mana? Sanlar uchun men nimadir qilishim Ya, kerak. qarang, nimadir biz hozir kloun chaqirishimiz kerak, bo'ldi. Siz nimadir Yo'q, men chiqaman, jigar. Yo'q, qo'ying, ey. Agar muammolarni men chiqargan bo'lsam, men o'zim hal qilishim kerak. Ay, lekin noto'g'ri o'ylayapsiz, aka. Bunaqa qilmang, bu arzimaydi. Bu. O'zim bilaman, jigar. Ay, Gambit aka, qo'ying, ey. Klonga aylantirib qo'yadi Gambit aka, qo'ying. Gambit aka, chiqmang, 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 aka, chiqmang. Qo'ying. Родной! Блин. Voy, rostdan chiqib ketdi. Chiqma, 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 chiqma. Ey, стоп, стоп. Jim, Omon jim, aka jim. to'xtating. Ey, nima bo'lyapti? Gambit aka. Родной, qo'yib! Voy, бля. O'tmaysan baribir. Yo'q! Давай, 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 давай. Yo'q! Do'stlar, по-любому Gambit aka o'zi qurbonlik qilyapti. Kel! Maqsud, tez olman. Ay, блядь. Voy. Maqsud qani? Yur, yur, ay, diqqat qilib ketasan, bir ezib yubording, Maqsud, блядь, qolib ketar. Qo'yib! Gambit ushlab O'tmaysan. olgan u. Давай tezroq kirib ollaring. Ay, блядь, Gambit mana qotdi. Kir, kir. Блядь, hozir Gambitga qanaqa yordam beramiz? Nima kerak bor bunaqa qahramonchilik? Tez chiq. Всё, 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 ichida hammasi. Ichida hammasi. Onasini emsin bu kitob agar yordam bermasa bizga. Onasini emsin, блядь, yordam bermasa agar bizga. Ya, nima keragi bor ekan bunaqa qahramonchilikni, блядь. Mana ham, блядь, qilib o'tirgan ishingga, блядь. Omon aka. Nima? Yozdingmi? Yo'q, o'zi chiqdi. Boy yo'q edi-ku, блядь. Shoshma, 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 o'qi, o'qiman. Do'stlar, bu mana shu ko'plik o'yinchog'i. Boydan beri o'yinchoq, o'yinchoq deb o'lyapti bu. Qani, nima ekan? Hozir bilamiz. Chikko deyapti. Chikko kim? Chikko kim? Bami kloun Chikko, ha? Chikkoning eng nozik Aa! Nozik joyi. Bu Chikkoning eng nozik joyi ekan. Bilsan nima qilish kerak uni? Nima qilish kerak? Yo'q qilish kerak onasini. Mana shu nozik joy bo'lsa, yo'q qilish kerak bo'ladi uni bo'lsa. Olib chiq, pichoq olib chiq. Bo'ldi hozir. Yo'q qilish kerak. Do'stlar, shongli tomonlari og'rib ketdi baqirib. Quyosh chiqyapti bular. Qaysi Darknet videosi quyosh chiqqungacha bo'lgan, ey. Shu darajada ketmaydi, ey. Наоборот, Gambit ham o'zi bilan olib ketmoqchi. Hozir shu uchun like bosinglar, do'stlar, shuncha mehnat. Mana bu haqiqiy sizlar uchun. YouTube serial mana. Darknet 5-qism bo'lishi kerak 100%. O'zbek YouTube'iga bu kerak. Va bu uchun albatta mana obunachilarni qo'llash kerak. Hoziroq like bosing. 101 ming like. Bu juda ham oson biz uchun. Va like juda ham tez yig'ib, avvalgi video qachon ko'p so'ramasligi uchun obuna ham bo'linglar. 20 ming obunachi va qancha obunachi yig'ilgan esa, ya'ni уже mana qancha obunachi yig'ilgan esa, kommentariyada yozib qo'ygan bo'laman. Chunki bu YouTube kanal har bitta videosi 6-7 million ko'rilyaptimi? Demak, biz mana shu 6-7 million obunachi chiqishimiz kerak. Pichoq. Ha, mana. O'torto'la mana. Men Omon aka. Всё, bo'ldi, ketdik. Chiqamiz. Nozik joy shu bo'lsa agar hozir men ko'rsataman. Hozir ko'rsataman senga, harrom klon bilan. Tashqarida urush quyosh chiqyapti, hamma. Chiko! Qanisan Chiko? Ha? Ha? Ber. Ha? Ber. Nima? Sen uni qayerdan olding? Yaqinlashma, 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 yaqinlashma. Yo'q. Ha? Nozik joyi bormikan? Bunday qilma. Давай, давай. Ha? Gambit qani? Ha? Unday qilma. Yo'q, yo'q, yo'q. Ah, Gapirma, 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 gapirma. Gapirma. Ha? Nozik joyi bor ekan, ha? Qo'lingni ko'rsat, dog'i, qo'lingni ko'rsat. Ko'rasizlarmi? Do'stlar, bular qanaqadir bular hayvon emas, bular haqiqiy odamga o'xshaydi. Qo'lingni ko'rsat. Ko'rdingmi? Ko'rgan краска sepib olgan bu. Va mana shunaqa haromli bizlar qiynagan uchun mana. Yo'q, yo'q, Mana. yo'q, Yaqinlashma, yaqinlashma. yo'q, yo'q. Ey, qoching. Qoch, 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 qoch. Voy, mana shunaqa bo'ladi. Ketasan. Qoch, bo'l, ketdik. Bo'ldi, bo'ldi, yiqildi, yiqildi. Ol, ol, ol uni, ol uni. Battar bo'l. Yakka ket tepaga. Mana bizani qasos qanaqa bo'ladi? Qiynalganini ko'rib shunaqa mazza qildim, do'stlar. Давай tepaga chiqamiz. Tepaga, tepaga. Hey, qani, qani? Ha? Nima yoqarmikan? Sizlar nima qo'yganingni tushunmayapsizlar. Nimani tushunmayapman? Men yoshligimda bolalik nimaligini bilmaganman. Bolalik nimaligini bilmaganman. Meni otam doim majburlab, masxaraboz kiyimini kiydirib ishlatar edi. Men buni xohlamasdim. Ha, men buni xohlamas edim. Men bundan nafratlanaman. Ha, men bundan nafratlanaman. Men klounlik qilmagan paytimda otam ayamasdan urar edi. Men bundan nafratlanardim. Ah, judayam nafratlanardim. Men juda o'sha payt faqat dardimda shu o'yinchog'imga yetar edim. Shu o'yinchog'imga yetar. Hozir esa sen uni yo'q qilding. Sen uni Бля, yo'q qilding. Брат. Не то chiqib qo'ydik. Nima aytib qilganim yo'q, hop, nima qilib jahlim chiqib ketdi. Sen mani bolaligimda yagona narsamni yo'qotding. Ha, sen uchun endi o'ch olaman. O'ch olaman. Hey, kir, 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 kir ichkariga hamma. Voy, бля. Men ataylab qilganim yo'q. O'zi bilib mana qildi. Agar kim kim qasos olish o'ylaydigan bo'lsa, menda ko'p sabab qasos olish kerak. Hozir Gambit ham qani? Gambit ham yo'q. Ya onasini emsin hammasini, onasini emsin shu videosini ham. Do'stlar, barchasini buzilyapti. Qani kitob, kitob bor. Ko'rdingizmi? Shoshma, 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 shoshma. Kitobda qoidasida aytilganda, nimadir muammoga duch kelsakkina bizga yordam keladi. Mana, biz muammoga duch kelib yordam kelyapti. Seni qiziqtirayotgan savollarga Goblin bergan manzildan javob top olasan. Qara, o'zi bunaqa bo'lyapti. Esingda bo'lsa, Goblin bizdan man daftarimga qanday koordinat yozib ketgan edi. O'sha manzilga borish kerak. O'sha manzilda manimcha Gambit nima o'tgan bilishimiz mumkin, a? Да. Xo'p, Gambit qidiraylik. Xo'p, Gambit qidiraylik. Quyosh ham chiqyapti. Hop. O'sha mana tashqarida kunduz, a? Да. Tashqarida kunduzi. Hop, ana endi Gambit ovoz kelgan tarafdan Gambitni qidirish kerak. Lekin Gambit bilmayman qayerda, to'g'risi. Nima qilib tashqariga chiqamizmi? Men daftar bilan. Uy! Uy, блядь. Klon ketdimi shunda? Yo'q, hop, shoshma, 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 shoshma. Gambit shu yerda bo'lsa keladi. Логично o'yla. Agarda klounni san eng yaxshi ko'rgan narsasini o'ldirsang, nimaga ketishi mumkin? Просто так. Manimcha tong otayotganiga. Quyosh chiqib, qanaqa quyosh chiqishiga ancha bor. Boyam shu payt yuruvdi. Manimcha bizni o'sha ancha ichidan o'tdik. Shoshma. Kichik kitobda qanaqa informatsiya bormi? Onasini emsin, bu kitob faqat oxirida kechikib informatsiya bersa. E, qatingga ham sani. Mana shu kloun keldi bizga, mana shu Chikko degan kloun keldi. Qatingga ham sani bor. Ё-моё, брат. Shoshma, shoshma, buni o'qish kerak. Chikko klounlar boshlig'ini eng ishonganlardan biri. Demak, bu вообще klounlar boshlig'i emas ekan bu, ha? Tasavvur qiling, ey. Klounni boshlig'i bo'lmagan, klounni shuncha kuch, klounni boshlig'i bo'lsa nima bo'lardi? Agarda bu kloun bilan to'qnash kelsangiz, unga qadrli bo'lgan narsalariga zarar yetkazmang. Aks holda u sizni har doim ta'qib qiladi. Ana endi bu kloun bizani har doim ta'qib qilaveradi. Nimaga? Kitob ertaroq yetmaydi, kelgandan risk yetmaydi, ha? Man tushunmayman, mana bunaqa kan. Стоп. Bu konvert emas bu. Bu Yo. Bu yana keladigan klounlarmi shunda? Demak, shunda atigi 3 ta kloun emas. Demak, klounlar ko'p. Oy! Bu degani Darknetda juda ko'p qism bo'ladi va biz xuddi mana shunaqangi million marta qiynalamiz. Tushasan, просто turishni qarama qara. Buni qara, mana 3 taginada, buni qara endi. Qancha ko'p. Qara, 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 свет yondi. O'zi aslida kloun ketish kerak, to'g'rimi? Lekin bu safar bu bizga atayli uyushtirgan bo'lishi mumkin, свет yonib ketmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu yoqqa mana buni yashirib qo'yaylik. Kitobni yashirib qo'yamizda. Ketdik, Gambit qidiramiz. Oh, tashqaridan свет yonibdi. Ana Gambit aka, ana, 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 vohima qilasan, men aytdim shu yerda deb. Gambit aka, Gambit aka, Gambit aka. Olgan, olgan, bizga rahmat qaratmayapti. yaxshimisiz Gambit aka? Ey, стоп. Voy men. Yo'q, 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 yo'q. Ha? Ha, yo'q, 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 yo'q. Ha, suvni oz ekan, biladi. Suvni ichida bekinib olgan deb o'yladim. Братан, nima bo'ldi sizga? Gambit aka nima bo'lyapti, братан? Gambit aka, lekin bizada emas ayb, o'zingiz chiqdingiz. Да, hammasi normalmi? Да, yaxshi. Yo, endi xafa bo'lgan bo'lsangiz, to'g'risini ayting. Bunaqa bo'lmaydi. O'zi серьёзно, o'zim chiqamiz, o'zi chiqdingiz aka. Nima qildi, urdimi, nima bo'ldi? Gambit aka, yaxshimisiz aniq? Да. Qani menga qarangchi oldi? Ozgina aniq. Ha, всё, всё. Ko'zlar joyida. Va do'stlar, nima bo'lgan taqdirda ham muhimi Darknet videoni yana bir qismini ko'rdinglar va bu videoni 5-qismi chiqishini xohlasanglar, hoziroq 101 ming like va 20 mingta obuna kerak. Hoziroq bosinglar va Darknet 5 chiqadi. Let's go Activate! Agarda videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga 3 sonni yozib qoldiring. Chunki bizda 3 million obunachi.